Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'du, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem cemaatul muslimin. Bugünkü sohbetimizde muhterem kardamlarımız keçe başladılar. Sure Yusuf'nu okup, hala okuyaptılar. Bu sure 111 ta ayetten ibaret bolup Mekke'de nazil bo'lgan. Bu sure Kur'an'da baştan ahirgacha bitta qissani to'liq boshqa narsani aralashtirmay bayon qilgan sure. Bu surani qissasi bilan tanishmasdan iloji yo'q, tanishib o'tish kerak. Shuning uchun men ham gapirishga aynan shu surani tanishtirishga jazm qildim. Surani nozil bo'lishi voqealari sabablari o'zi qiziq bo'lgan. Makkadali davrlarda mushriklarning tazyiqi haddan oshib, Payg'ambar alayhisolamning himoyachilari, amakilari Abu Talib vafot qildilar. Zavjalari Bibi Hadija onamiz radhiyallohu anha vafot qildilar. Mushriklar haddan oshib ketdi. Ammor ibn Yosirning oilasini qiynayapti, Bilolning ustiga tosh bostirib, issiq qumga yotqizayapti. Xullas, musulmonlarga ularning tazyiqi, zulmi nihoyatda oshib ketgan. Payg'ambar alayhissalom boshqa sahobalar esa ojizlik qilyaptilar, u zot qiynalyaptilar, lekin biron bir musulmonni, biron bir sahobani mushriklarga qarshi turishga hali undamayaptilar, faqat sabr. Ammorning oilasini oltin o'tayapti, sabrga undayaptilar. Bilolning oltin o'tayapti, sabrga undayaptilar. Biron bir qiynalayotgan qulning yonidan o'tib, sabrga undayaptilar. Chunki Makka davri u sabr toqat davri edi. Qiynalib turib, siqilib turgan mahallarda Payg'ambar alayhisalom mana shu sura nozil qilindi. Bu sura avval ham Allohning yo'lida qiynalgan zotlar o'tganligini, ularning qiyinchiligini oldida sizning qiyinchiligingiz hech narsa emas degan bir ma'noda tasalli uchun nozil qilingan edi. Payg'ambar alayhisalomning ko'ngillariga taskin berish uchun bu sura nozil bo'ldi. Chunki Yusuf alayhisalomning boshlariga tushgan qiyinchilik, mashaqqat, zulm yoshligidan boshlanganlar. Yosh bolalik davrlarida boshlariga ne bir kunlarni avval akalari, so'ngra begonalar solmaganlar. Mana shu voqealar qissa qilinadi. Har bir inson hayotda qiynalib qoladi azizlar. Boshiga mushkul tushadi. Yopiq, bekiq ko'chaga kirib qolamiz. Qayoqqa chiqishni bilmay qolamiz, siqilib qolasiz. Ba'zan aka-ukalar orasiga shunday narsa bo'lib qoladi. Bir qorindan talash tushgan, bir to'shakda birga katta bo'lgan aka-ukalar bir-birini tushunmay qoladilar. Orada adovat bo'ladi, ayollarning makri qo'shiladi, boshqa bo'ladi. Tug'ishgan jigarlar bir-birlarga dushman bo'lib qoladi. Shu mahalda nima qilish kerak? Hokazo. Tuhmatga qoladi ba'zan inson. Tuhmat o'zingizni aybsizligingizni isbotlab bera olmaysiz. Tuhmat shu qadar reja bilan qilinadiki, hatto o'zingiz ham ishonib qolasiz, aha, shu ishni qilmagan bo'lsa ham qilganligingizga. Unaqa mahalda nima qilmoq kerak? Inson qamalib qolganda nima qilmoq kerak? Hibs xonaga, sijinga yoki shu qamoqxonaga qanday qaramoq kerak? Hammasiga bu suradan javob topiladi. Ammo surani tafsir borasida pozitsiyalar bo'lgan, hozirda bor. To'g'ri yo'l bor, noto'g'ri yo'llar bor. Doim Bani Isroil tomonidan ataylab to'qib chiqarilgan rivoyatlar Qur'on tafsiriga qo'shib yuborilgan. Musulmonlarni Qur'onning to'g'ri ma'nosidan chalg'itish uchun, ularni buzish uchun ataylab to'qima hikoyalar, rivoyatlar qo'shib yuborilgan. Yusuf surasida ham bu voqea nihoyatda ko'p keladi. Masalan, Alloh taolo Yusuf alayhissalomni ukalarini zikr qiladi. Aziz degan bir ismni zikr qiladi. Ism emas u, Aziz. O'sha mahalda Fir'aun degan davlat boshlig'i bosh vazirni Aziz deganlar. Aziz. Uning xotini haqida gap ketadi, podshoh haqida gap ketadi. Lekin Isroiliyat esa o'sha xotinga ism qo'yadi, podshohga ism qo'yadi, Rayyon deb, Azizga Qitfir deb ism qo'yadi. Borib Yusuf bilan o'sha ayolni ismini Zulayho deb ikkovlarini oxiri oshiq qilib, oxiri uylab qo'yadilar. Uylaganlarda Zulayho Bokira turgan ekan, Yusufga saqlangan ekan degan narsalar qo'shib yuboriladi. Yoki Yusuf haqida hozir qora akamiz o'qidilar. Akalar aytadiki, idishlarning orasidan haligi
narsa chiqib qolganda avval buning akasi Yusuf ham o'g'irlik qilgan edi desa, bu yerdagilar Yusufni himoya qilib ketadi. Yusuf yoshligida onasining o'sha butlardan birini o'g'irlab sindirgan ekan, o'zi o'g'ri bo'lmagan deb isbotlashga harakat qiladi oxlashga. Aslida o'ylamaydilarki, otasiga ukamizni bo'ri edi deb aldagan akalar yana bir marta yolg'on gapirgan bo'lishi mumkin-ku. Yusuf o'zi o'g'ri edi deb masalan. Yoki ayollarni huzuriga qo'liga pichoq berib Yusufni chiqaradi Azizning xotini. Shunda ayollarning qo'lida nima bor desa, uni bahs ketadi. Biroq aytadi sabzi bor deydi. Biroq u bor, biroq bu bor deydi. Ani bilishimiz kerak bo'lganda Alloh taolaning o'zi aytadi. Bu ayolning ismini bilishimiz kerak bo'lganda edi. Allohning o'zi Qur'onda aytib qo'yardi. Ular muhim emas. Qur'on nimani aytayapti? Shuni bilishimiz o'zi kifoya. Xullas Yusuf Kanaoniy nomi bilan mashhur bo'lgan zot Hazrat Yaqub alayhisalomning oilasida dunyoga keladilar. Yaqub İshoqning o'g'li, İshoq İbrohim alayhisalomning o'g'illari. Payg'ambarlar silsilasi davom etib kelyapti. Yaqubning bir ayollardan 10 ta o'g'illari, boshqa ayollardan 2 ta o'g'illari bor edi. O'sha 2 ta o'g'illarning biri Yusuf, uni ukasi o'sha bitta onadan edi. Yusufga ham Alloh taolo yoshligidan bashorat berdi. Tushlarning ta'birini, ta'limini berdi. Unga tush ko'rgizdiki, u tushida kelajakda payg'ambar bo'lish haqida bashorat bor edi. Bir kuni Yusuf hali yosh bola, otalari Yaqub alayhisalomga aytadiki, "Otajon, men tush ko'rdim. Tushimda 11 ta yulduz, quyosh va oy menga sajda qilayotganlarni ko'rdim." Shunda Yaqub alayhisalom tushning ta'birini qildilar. Yusuf payg'ambar bo'lishini bildilar. Quyosh va oy Yusufning ota-onasi, 11 ta yulduz esa Yusufning akalari. Dedi ki, "Ey oğlum, sen tushingni akalaringa aytma tag'in. Shayton ochiq oydin dushmandir, oraga bir fitna solmasin." Ha, shayton shunday yomonki, azizlar, aka-ukalarning orasiga fitna soladi. Aka-ukalarning orasiga. Butun elning oldib yurgan inson o'zining akasi, o'zining ukasiga gapini o'tkazilmaydi. Butun xalqning oqsoqoli bo'lib yurgan odam o'zining farzandiga, o'zining shu pushtidan hosil bo'lgan bolaga masalan gapini o'tkazilmaydi. Oila shunday ojiz narsa, ojiz qoldiradigan narsa. Xullas, sen bu tushingni akalaringga aytma dedilar Hazrati Yaqub alayhisalom. Yusuf tushlarini aytmadi, lekin Yusuf juda chiroyli edi. Yusufning go'zalligi haqida yana Isroillar to'xtib ketadi, unday ekan, bunday ekan deb. Lekin Qur'on o'zi ta'bir qilib qo'ygan. Azizning xotini, xot Misrning ayollarini to'plab huzuriga Yusufni chiqarganda qissa keladi, oyat keladi. Va idza ra'aynahu akbarnahu va qatta'na aydiyahunna. Ayollar uni ko'rdida uni ulug'ladi va qo'llarini qiymalab tashladi deydi. Aslida kesmoq degani qata'a fe'lidan ifoda qilinadi. Lekin oyatda mubolag'a sig'asi keltirilyapti. Qatta'na deyapti. Qiymalab tashladilar. Aslida pichoq bilan bir narsa to'g'rayotganda barmoq kesiladi. Lekin oyat qo'llarini deyapti. Mubolag'a qilyapti. Haligi ayollar Yusufning jamoliga mahliyo bo'lishdiki, barmoqlarini, qo'llarini qiymalab tashlayapti, lekin og'riqni sezmay uning jamoliga mahliyo bo'lyapti. Shundan bilaring Hazrati Yusufning jamoli naqadar bo'lganligini. Hazrat Payg'ambar alayhisalom sahihlarida aytadilarki, butun go'zallikning yarmi Yusufga berilgan edi degan gaplari bor. Shu o'zi yetarlik Yusuf alayhisalomning chiroyini bilish borasida. Lekin akalar rashk qila boshlashdi otalardan. Nimaga biz ukamizga ko'proq otamiz qaraydi? Aslida biz ko'pchilikmiz ko'proq onadan. O'g'aylik masallari o'rtaga tushadi va oxiri shayton ularni yo'ldan uradi. Ukalaringni o'ldiringlar. O'qtulu Yusufa, Yusufni o'ldiringlar, qutulasizlar. O'zi shayton shunday vasvasa qiladi doim odamzodni. Sen bu ishni qil deydi. Qilgin, keyin tavba qilasanda yana yaxshi odamlardan bo'lib qolasan. Qilmasang bo'lmaydi deb vasvasa qiladi. Yusufning akalarini ham shayton vasvasa qildi. Ular otalarini ishontira boshlashdi. Otajon, bizga Yusufni bering, qo'shib beraman, o'ynatib kelamiz. Aylantirib kelamiz. Yusuf kichkina edi. Otalari Yaqub alayhisalom qo'rqdilar Yusufni berib yuborishga. Akalariga aytdiki, "Ey o'g'illarim, unga qaralmasdan bo'ri yedi deyishlaringdan qo'rqaman, bo'riga yedirib qo'yishlaringdan qo'rqaman" dedilar. Shunda o'g'illar juda ham ta'sirli gaplarni olib, otalarini ishontirib, xullas hassos bir uslub bilan Yusufni olib ketishadi, yomon niyatlarini amalga oshirish uchun. Ammo oralaridan biri chiqadi, "Yusufni o'ldirmanglar" deydi. "Balki uni quduqning qariga tashlanglar,
karvon olib boshqaliga olib ketadi. Sizlar qutulasizlar, otalaringiz olti yuzlaringiz yorug' bo'ladi. Shunday qilib Yusufni quduqning qariga tashlashdi, yosh bolani. Kiyimini esa yolg'on qonga bo'yashib otalariga olib keldi. Otalarga aytdi, otajon siz aytdingiz bo'ri yedi deb. To'g'ri aytgan ekansiz. Ana shu ish bo'ldi. Biz rost aytsak ham siz bizga ishonmaysiz, deyishdi yana xila bilan. Shunda otalari bildi Yusufni bo'ri yemaganligini, o'g'illarining xila qilayotganligini ham bildi va o'g'illarga aytdilar ham buni. Sizlarning nafslaring bir ishni xohlabdi demak, men endi faqat chiroyli sabr qilaman dedilar. Fasobrun jamil. Qarang, ba'zan haqiqatni bilasiz, lekin shunga sabr qilish kerak ekan. Hazrat Yaqub alayhisalom bildilar haqiqatni. O'g'illari qilyapti bu fitnani, ammo vaziyat shunaqa edi. Sabr qilishdan boshqa iloj yo'q edi. Shuning uchun sabr qilganda ham fasobrun jamil dedi. Chiroyli sabr qilaman dedi. Shuning uchun nohaq aybdor bo'lib qolganingizda, nohaq tuhmatga qolganingizda o'zingizni isbotlayman deb kuyinib pishmang. Ba'zan haqiqat toptalgan mahalda ham sabr qilishimiz to'g'ri kelar ekan. Ba'zan nohaq ayblanganimizda ham o'zimizni isbotlashga, oqlashga shoshilmasligimiz kerak ekan. Ba'zan to'g'ri gapni hamma joyda gapiraverish ham to'g'ri emas ekan. Biz Yusuf qissasidan bunga o'xshash ko'plab narsalarni olamiz. Xullas, Hazrat Yaqub alayhisalom yig'lab qoldilar, sabr qilib qoldilar. O'tayotgan karvon Yusufni olib ketadi. Borib sotib yuboradilar. Yusufni Misrning bosh vaziri Aziz sotib oladi, olib kelib ayollarga aytadiki, uni yaxshilab qaranglar, yaxshi joy beringlar. Balkim o'g'il qilib olamizmi deydi. Chunki Yusuf chiroyli, uni qul qilib sotishgan bo'lsa ham, aslida qul emasligi ko'rinib turibdi. Nasldorligi, yaxshi oiladan chiqqanligi bilinib turibdi. Shuning uchun karvondagilar ham uni arzon narxga sotib yuboradi. Egalari topa olmasin, bizni qiynashmasin keyin deb. U Misrga bola kelib qoladi. Allohning taqdiri ketayotgan bo'ladi. O'sha oilada o'sa boshlaydi. Ammo Azizning xotini Yusufni yaxshi ko'rib qoladi. Eshikni qulflaydi-da, beri kel deydi va nafsini qondirmoqchi bo'ladi. Lekin Yusuf quduqda o'tirgan mahalda Allohning vahiyisini olgan edi. Quduqda o'tirganda Alloh unga tasalli berdi. Yosh bola quduqning qarida o'limini kutib o'tirganda Alloh unga tasalli berdi. Vahiy nozil qildi-da, hali bir kun bu akalaringa sen voqealarni aytib berasan. Hali quduqdan chiqasan ham, bir kun shu qadar o'zgarib ketasanki, seni ular tanishmaydi. Sen esa ularga qilgan ishlarni aytib berasan deb tasalli beradi. Allohning vahiyisini ko'rgan Yusuf endi Allohga qarshi borarmidi? Aslo. O'zini olib qochdi. U dediki, axir hojam eringiz menga joy berdi-ku, menga boshpana berdi-ku deganda yaxshilikni unutmaslik haqidagi narsani biz olamiz. Odam birovdan yaxshilik ko'rganda unutmaslik kerak ekan. Yusuf ham unga yaxshilik qilgan Misrning azizini yaxshiligini esdan chiqarmadi. U ayolga aytayaptiki, axir hojangiz mening hojam menga joyimni yaxshilab bergan zot-ku, qanday qilib unga xiyonat qilishim mumkin? Va o'zini olib qocha boshladi. Ayol Yusufni quva boshladi. Eshikni oldiga borganda orqasidan tortdi, ko'ylagini yirtib oldi. Shu vaqt Aziz kirib keldi. O ayolning eri kirib voqea guvoh bo'lib qoldi. U ayol makr shu qadar kuchliki, joyida o'zini to'g'riladi. Eriga qarata, sening ahlingga tajovuz qilganning jazosi nima bo'ladi? Qamoq yoki alamlik azob deydi. Ya'ni bu bola menga tashlandi deb unga tuhmat qila boshladi. Hazrat Yusuf esa joyida aytdilar, yo'q, balki bu ayol mendan nafsini istadi dedi. Shunda Aziz ham voqeani ko'rdi, aytdiki, ayollarning bu makridir, sizlarning makrlaringiz qandoq ham yomon. Endi ayol tuhmat qilyapti, Yusuf inkor qilyapti. Nima qilish kerak? Shunda u ayolning ahldan bir guvoh guvohlik berdi. O'zi hozir bo'lmasa ham ashyoviy dalillardan kelib chiqib aytdiki, agar Yusufning ko'ylagi ol tomondan yirtilgan bo'lsa, ayol rost aytyapti, Yusuf yolg'on aytyapti. Agar Yusufning ko'ylagi ortidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf rostgo'ydir, ayol yolg'ondir. Lekin ko'ylak orqa tomondan yirtilib turgan edi. Shunda uning eri nima dedi? Yusufga aytdiki, ko'rganlaringni unut. Tuya ko'rdingmi? Yo'q. Jiddiy chora ko'rish o'rniga shunga o'xshash narsalarga o'rganib qolgan odamlarga o'xshab bu ishni esdan chiqar dedi. Unut dedi. Xotinga aytdiki, sening makring ekan bu deb qo'ydi, boshqa narsa qilmadi. Ammo gap tarqaldi shaharga. Ayollar gap qila boshlashdi. Azizning ayoli o'zining g'ulomidan istabdi nafsini.
Yaptır kılgenden sonra o ayol bütün Mısır'ın zadegan ayollarını topladı da koluge bıçak verip suyanadigan joyga oturgızıp koluge nemadir berdi de Yusuf'nu çıkarıştı. Ular Yusuf'nu körüp hayran kalıştı. Bu adam mas, bu belki farişte ku deyip kollarını kıymelip taşladılar ki ama ağrını sezmediler Yusuf'un cemaliga mahliya olup. Yusuf'un avval hocasının hatını yakış olgan bosa, endi o şeyde oturgan ayollarını hammasi yakış kura başladı. Şunda Hazreti Yusuf aytdilar ki, bunlardan kura menge kamak mahbubrağı yedi deydi. Ve kambalışki razı boladı. Ana şu yerde ulamalar bir gap çıkarışadı. Hazreti Yusuf aleyhisselam kamahının ornige belki ey Rabbim özün necat berdigende Allah-u Teala onu kamamastan belki necat bererdi. Lekin takdir. Şunu üçün aytayotgan gapingizga, so'zlayotgan so'zingizga diqqat qiling. Farishtaning amin deyishi bor. Ijobat soatga muvaffaq kelib qolishi bor. Yana Alloh subhanahu va taolo bandalarining gumoni bilan birga ekanligi haqqi, birgaligi ekanligi haqida aytgan gapi bor hadis qudsiyda. Gumoningizni, niyatingizni Alloh bilib turadi. Shuning uchun yomon narsani gumon qilmang. Yomon gumonni gapirmang o'zingizga. Yaxshilikka ta'vil qiling. Hatta tuş hakkında ulamalar etken ki, eğer tuş tabir kılınsa yine, tuş tabir kılınmasa falga hoşup duradı. Tabir kılın geç ise, o rüyaya çıkart degen. Şunun için tuşunu, yaşlı adamlara geç gerek, ne mege? Yaşlı tabir kılsın ki, yaşlılıkta çıkardı. Yaman tabir kılınsa tuş, yine yamanlıkta yürüyüş mümkün. Hazreti Yusuf, menge bundan kura kamak mahbub rağ dedi. Ve şimdi o zatını kamaş edigen buldu. Bir faraz qiling. Qanday jamiyat u? Ayol o'zining aybini bo'yniga olib turgan bo'lsa, Yusufning aybsizligi isbot bo'lib turgan bo'lsa, ashyoviy dalillar bo'lsa-yu, ular u ayolga indamasdan Yusufga qarata sen pok ekansan, to'g'ri ekansan, barakalla, endi seni qamab qo'yamiz desa, qanday u jamiyat bo'ladi? Va Hazrat Yusuf alayhisalom qamaldilar. Bir muddatga edi, so'ngra yillar cho'zilib ketdi bu qamoq muddati. Shu yerda to'xtatamiz bugungi suhbatimizni. Inshaalloh ertaga yana mana shu joydan davom qilamiz. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.